Hali aytdi-ku, nomi musulmon, amalda musulmonmas ko'payib ketdi. Bu nima degani desa, qo'shnisini xotiniga, keliniga, qiziga uni qaragan demaydi, uni g'o'laygan deydi. G'o'laymay o'l deydi-ku. Shunaqangi erkak qo'shnilarga shuna deyish kerak. O'sha g'o'laymay o'l qo'shnisini qiziga, xotiniga, keliniga, xullas o'shanga tegishli ayolga qaraydi. Yomon nazarda qaraydi. Ana u ketdi, chalalik boshlanadi shunda. Hali yitiq pul, chala pishgan ovqat, chala degan so'z yomon-ku, chalada endi u. Chala usta deydi, palon deydi, bo'kin deydi, chala mulla deydi. Chala degan narsa xunik eshitiladigan narsa. Ketdi, unda bitta nuqson paydo bo'ldi. Nima bo'ldi? Musulmonlik bir tom narsa bo'lsa bo'ldi, u ko'zda musulmon bo'lmadi endi u. Chunki uni ko'zi yomon ko'z. Yo kimidir ko'zi o'zi musulmon, musulmon bo'lsa, musulmon janozaga borib duo qiladi, fatva qiladi. Xo'p, Qur'on o'qiydi, yo Qur'on ishtini ham yo'q qiladi, lekin ko'zi kartachilab tuskarulga qaraydi. Chakaparotib 6-5 ga qaraydi. Yo ko'zida nashani urug'ini oqtaradi. Yo ko'zida uyatsiz narsa ko'radi. Bo'ldi, o'sha endi ko'zda yana ko'p, masalan, birovni uyiga qarashi harom amalda. Men sizning uyingizga qarasam, menga harom amal yoziladi, gunoh kabira bo'ladi.